Chempionlik jangida Arsenalni to'xtatish yana Husanovga topshiriladi. Manchester City Arsenal jonli efir ko'rishni istasangiz videoni oxirigacha ko'rishni maslahat beraman. Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Yaqin daqiqalar ichida siz bilan Ekstra Sport kanali. Videolarimizga like bosib, bizni qo'llab-quvvatlayotgan barchaga rahmat. Aynan sizni qo'llab-quvvatlashlaringiz tufayli biz ishlashda davom etamiz. Demak, bugungi dasturimizni boshladim. Omadingni sinab ko'rishga tayyormisan? Unda Luki Pari bilan boshlagan. Ro'yxatdan o'tish juda oson. Bir necha soniyada hisobni och. Maxsus imkoniyatni qo'ldan boy berma. Promokod LP7 ni kiriting va 100% bonus va $500 sovg'aga ega bo'ling. Eng yuqori koeffitsiyentlar, tezkor to'lovlar, cheksiz imkoniyatlar, barchasi bir joyda. Hoziroq qo'shiling va yutishni boshlang. Luki Pari, omadingizni sinab ko'ring. Angliya Premyer Ligasining 32-tur chempionlik kurashida keskin burilish yasadi. Uzoq muddatdan beri peshqadamlik qilayotgan va chempionlikka asosiy nomzod bo'lib turgan Arsenal bu turda kutilmaganda o'z maydonida Bournemouthga 1-2 hisobda yutqazdi. Kanalnerlarni ta'qib qilib kelayotgan Manchester City Londonda Chelsea-ni 3-0 hisobida mag'lub etgandan so'ng Pep Guardiola shogirdlarida Arsenal bilan tenglashib olish imkoniyati paydo bo'ldi. Buning uchun shaharliklar 19-aprel kuni Arsenalni o'zaro to'qnashuvda yengishi va 31-turning qoldirilgan o'yinida Crystal Palace'dan ham 3 ochko olib, jami 6 ballik tafovutni yo'qqa chiqarish kerak. Har ikki o'yin Etihad stadionida o'tishi manchesterliklar uchun qo'shimcha motivatsiya hisoblanadi. Manchester City faoliyatini yoritib kelayotgan City Extra ayni paytda ekspertlari Pep Guardiola bo'lajak to'qnashuvda Abduqodir Husanov imkoniyati haqida maqola yozdi. Himoya markazida Abduqodir Husanov va Mark Gehi juftligi qisqa vaqt ichida ishonchli tandemga aylandi. Husanov har bir o'yinda o'sishni namoyish etib, muxlislar mehri bilan birga, hatto eng ashaddiy tanqidchilar ishonchini ham qozonmoqda. E'tiborli jihati shundaki, Manchester City Husanov boshlang'ich tarkibda maydonga tushgan 3 uchrashuvda o'z darvozasi daxlsizligini saqlab qoldi. Xususan 22-mart kuni Angliya Ligasi Kubogi finalida Arsenalni 2-0, 4-aprel sanasida Angliya Kubogi chorak finalida Liverpoolni 4-0 va Premier Liganing 32-turida Chelsea-ni 3-0 hisobda yengdi. Bu to'qnashuvlarning barchasida Abduqodir Husanov himoyani mustahkamlab ushlab, kuchli hujumchilarga darvozada xavf solish imkoniyatini bermadi deb yozdi City Extra sayti. Eslatib o'tamiz, Manchester City Arsenal bahsi 19-aprel kuni 20:30 da start oladi. Xo'sh, ushbu o'yinni bevosita jonli efirda o'zbekcha sharhda ko'rishni istaysizmi? Biz sizga ushbu imkoniyatni taqdim etamiz. Buning uchun albatta ushbu kanalimizga obuna bo'lib, video opsiyasidagi Telegram kanalimizga ham obuna bo'lib qo'yishni unutmang. Aynan ushbu Telegram kanalimizga jonli efir havolasini tashlaymiz. Qadrli do'stlar, siz nima deb o'ylaysiz, bu bahsda kim g'alaba qozonadi? Albatta fikrlaringizni izohlarda yozib qoldiring. Videoga esa like bosib ketishni unutmang. Kelasi dasturlarda ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.